Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Xush kelibsizlar Gulsara qizi maslahatlari kanaliga. Bugun sizlarga men o'zim har doim bolalarga tayyorlab beradigan qareli olma, oddiy semerenka olmani to'g'radim men. Maydalab to'g'radim, salonkacha qildimda pul-pul. Keyin mana to'la tvorog. To'la piyola to'la men. Uyumi bilan bir piyola tvorog, keyin mana 100 gram qaymoq. Bular hammasini mana idishga solamiz. Olmani, tvorogi va qaymog'i. Endi buni yaxshilab aralashtiramiz. Mana qaranglar, aralashtirdim tvorogga qaymog'i, olmani. Xohlasangiz shakarni ham solsangiz bo'ladi. Men shakar solmam, chunki olmani o'zi shirin. Endi buni piyolaga solib, mana bolalarga bersanglar, mazza qilib yeb olishadi. Mana kalsiy, mana shu kalsiy bo'ladi. Har xil narsa bilan, xohlasangiz bana, xohlasangiz nok, mana shunaqa qilib solamiz deb piyolalar. Bolalar o'zi tvorog o'zini yegisi kelmaydi, qaymoq o'zini yegisi kelmaydi. Shuning uchun mana shunaqa aralashtirib ichiga narsa qo'yib bersanglar, shakar ham solsanglar bo'ladi. U ixtiyoringizga qarab. Men shakar solmadim. Olma shirinligi uchun mana nevaram kelib turibdi, hozir beramiz. Smatrliksanmi oli? Ha, ananas sutamda. Xo'p. Ikkalasi. Ikkalasi ham senga olim. Asal. Asal akamga topib. Asal akamga beraman. Mana, yeb ko'rchi qani. Bismillah. Ye. Qanaqa mazasi? Ha. Laykmi? Mana azlam tayyorladim, ko'rdinglar, nevaramga yoqdi. Shu nevaramga bo'lay ham tayyorladim. O'zi faqat nevaramga emas, qariyalarga ham, yoshlarga ham juda ham foydali bu. Nega? Sabab suyaklarga, tishlarga, hammasiga foydali bu. Olma temir moddasi bor. Tvorogda kalsiy juda ko'p bo'ladi, ham oqsil hisoblanadi. Tvorog eng foydali narsa, lekin bizda ko'plar uni yoqtirmaydi, yegisi kelmaydi. Mana mana shunaqa qilib aralashtirib bersanglar, qand to'pasini sepib bersanglar bo'ladi ozgina bolalarga. Xohlasanglar shakar ozgina shirin yeydigan, lekin iloji bo'lsa shakarlarni yemagan yaxshi. Mana mana shu olmani o'zining ichida shirasi bor, shu bilan ham juda ham yaxshi bo'ladi. Hammanglarga yoqimli ishtaha. Tayyorlab yeb ko'ringlar. Farzandlaringizga albatta tayyorlab beringlar, nevaralarga, farzandlarga tayyorlab beringlar. Tamaddi qilishsin, Xudoy xudon baniyat shifo bo'lsin. Hammanglarga sog'lik salomatlik tilayman. Keyingi roligimda ko'rishguncha hammanglar sog' bo'linglar. Menga ham Allohim kuch quvvat ato etsin, hidoyat yo'liga boshlasin. Yoqqan bo'lsa videom like bosib, kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsanglar obuna bo'lib qo'yinglar. Rahmat hammanglarga, sog' bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.